ekskursiya. Hozir mana muz tomchisi deb nomlangan kichkina shaharchada tushdik. Mana qaranglar, shu ekipaj xodimlari kuzatishyapti. Yaxshi dam olinglar deb, bular shu ekipaj xodimlari. Biz hozir mana shu yerdan kattagina ko'prik ekan. Mana shu ko'prikdan hozir kichkina shaharcha tomon yuramiz. Muz tomchisi deb nomlangan shahar. Lekin naqadar chiroyli. Archalarni qaranglar balandligini. Va behisob shukr. Havo juda ham ochildi. Boya ertalab biroz yomg'ir edi. Men bu muziklar haqida gapirib berdim. Va shu kartada sizlarga ko'rsatdim. Mana shu shaharchada to'xtaymiz deb. Men shu shaharchada to'xtadik. Mana quyosh. Va sekin-sekin mana shu shaharga kiramiz. Va shahar haqida ham ozgina gapirib o'tamiz. Mana chiqaverishda mana shunaqa o'rindiqlar qo'yilgan ekan. Va o'rindiqda mana shu shahar ismi ot yozilgan. Ice Street Trade Point yani shu. Va baliqni rasmi. Man bu xonan Alaska ham shu shaharning nomi ekan. Va bu shaharda asosan juda ham qadimgi qabila yashagan ekan. Shu qabilani qanchadir ma'lum qismi hali ham mana shu yerda ularning ulardan qolgan vakillar yashaydi deb aytishdi. Yana bir marta ko'rsatamiz mana shu ko'prikni. Va mana shu kema va mana shu ko'prikdan hozir shu qabila yashaydigan, ya'ni qabiladan qolgan ularning bir hamma joyda bo'ladi-ku, nima deymiz? Hozir mana bu yerda ham suvda nimadirlar bor ekan. Va qabilani davom ettiramiz. Qabila davomchilari mana shu yerda ozgina qolgan. O, tepada qush qaranglar daraxtda. Katta qush. Ko'rdinglarmi? Hozir mana katta qilaman ekranni. Mana shu yerda. Ko'rindimi? Mana. Mana shu yerda. Mana hozir shu yerga kiramiz. Bu yer shu keladigan turistlar uchun joy qilib qo'yilgan o'rmon. Balkim o'rmonga ham kiramiz. Mana muz tomchisidan bo'lgan shaharcha, lekin biz bu yerga kirganimizda hamma yerdagidek sovg'a salom kichkina do'konchalari bor ekan, lekin biz tashqariga chiqamiz, hovliga, ko'chaga chiqib ko'ramiz. Balkim mana muz shaharchani plani mana shu yerdagi va men sizlarga kartada aytdim. Boya kartada ham shu balandligini mana shu yerdan tushadi va pastlikka tushadi. Balandligi 2 ta Dubaydagi Burj Khalifaga teng balandlik, shunchalik baland. 5300 feet deb aytishdi va bizning o'lchovda bu 1500 metr bo'ladi. Biz esa hozir yuqoridan mana shu hozir ko'rsataman, bu yerga boraylik. Borib mana shu yerda hozir mana shu kichkina kechigidagi vagonchalarga o'xshaganda ko'tarilamiz o'rmon bo'ylab. Va navbatga ketiramiz va yana shu narsa, bu narsa nima desa ekan, tekin ekan, ya'ni bilet sotib olmadik. Bugungi kun turistlar uchun mana katta qilib yozib qo'yibdi, mana o'sha yerda free deb qo'yibdi, ya'ni kelib oilaviy o'tirib mana shu uchishingiz mumkin. Biz ham hozir o'tiramiz va albatta yuqoriga ko'tarilamiz. Kompaniyani oti ICPON. Va biz mana shu yerga chiqib o'tirdik hozir oilaviy. Sekin astalik bilan tepaga ketyapmiz. Va bu yer o'rmon. Thank you.
Kızıl da kimdir kedi yaptı. Piyadalı ormanın içinden kedi attı. A discovery park. But... Paslık geçiş yapmaz. Qaytishni bilmadim. Qanaqa qaytamiz, xudo xolisi. Qadimiy odatlarga ko'ra ko'pgina joylarda shunaqa o'tinni yoqib, xuddi hali nima deydi, oldingilar o'ti yoqib, qabilalar o'tirgan-ku. Shunaqa his qilish uchun mana shunaqa o'tlarni yoqib, atrofida o'tirishar ekan, lekin o'rindiqlari mana bunaqa yog'ochdan qilingan, shu tamashdagi tabiiy daraxtlardan kesilgan. Va bu yer albatta mana shu o'rmonlari bilan, tabiati bilan mashhur shaharcha ekan. Albatta hozir ko'p narsa zamonaviy bo'lib ketgan, lekin mana shunaqa tosh qoldiqlari, shunaqa yog'och o'rindiqlar, bular saqlanib qolgan. Endi vaqt o'tgan sari albatta narsa, hamma narsa yengillashib boradi. Hozir mana shu yerda bir vaqtlari yashagan juda qadimiy hindular qabilasini o'rniga hozir mana turizm rivojlangan va asosan turistlarni, sayohatchilarni kelib ko'radigan joy bo'lib qolgan. Va biz mana shu yerda yana bir ziplayinga yaqinlashamiz, ya'ni mana shu vagonchalar tramvay, bitta tramvay ham deyilar ekan ba'zan. Shunaqa yuqoriga olib chiqargan tepalikka hozir men ichkaridan ko'rib qancha yuqori, necha metr balandlik olib chiqishini albatta aytaman. Mana shu yerdan vagonchalar birin-ketin yuqoriga ko'tarilyapti. Mana hozir men shuni ekranni biroz kattaroq qilib ko'rsataman. Mana shunaqa tepalikka chiqib kelishyapti. Tikka tepalik, ko'rdinglarmi? Juda ham tikka. Bilmadim, men chiqmadim va balandligi 1600 ft ekan. Juda ham baland va tikka. Mana shu muz tomchisi deb atalgan shu kichkina shaharcha, mana hozir yana bir marta xaritadan ko'rsataman. Hindular qabilasiga, qadimdan qolgan hindular qabilasiga tegishli ekan hozirgi kunda ham. Va bu yerdan tushgan daromad, ya'ni mana shu yerda turizm rivojlangan deb aytayapman va mana shu yerda turizmdan tushgan pul hammasi hindularga ketar ekan. Ya'ni hindularning, endi ularning ham maktabi bor, rivojlanishi bor va ular uchun sarflanar ekan. Bu mana shu yerda Alaskada qolgan yagona kichkinagina shaharcha deb aytishdi. Hindularga tegishli bo'lgani. Mana bu shaharchada turistlar uchun do'konchalar, restoran, keyin muzey, qaraylar, hattoki tribal teatr ham bor ekan. Va yana ikki xil teatr bor ekan. Ya'ni bu yerda o'z menimcha kechqurunlari shu hindular o'zini hayotini ashula sifatida qilib aytib berishadi. Mana shunaqa teatr ham bo'lib turar ekan. Chunki bu yerda hozir e'tibor berdik, chiroqlar tortilgan. Bu mana shu shahardagi restorancha. Hammasi yog'ochdan qilingan restoran ekan. Va mana shu shaharchaga kirdik. Menimcha kichkinagina shaharcha, juda ham kichkina. Mana muzey bor ekan. Bu mana uylari. Va muzey ekan. Kiramizmi muzeyga? Kirib ko'ramiz, ketdik. Muzeyini. Mana Alaskani bayrog'i. Bu Alaskani eng shirin bayroqlardan bittasi, salmon. Mana shu bayroq haqida, mana shu bota haqida, mana nimasi bor ekan, tarixi bor ekan. Men o'zim ham gapirib bermoqchi edim, lekin tarixini qo'yib qo'yibdi. Bu yerda mana shu 13 yashar bola bir paytlari maktabda o'qidi, mana 13 yosh deb qo'yibdi. Shu bayroqni rasmini chizgan. Lekin unga o'qituvchisi 4 baho qo'ygan, chunki yoqmagan. Bu yerda mana shu 7 ta yulduz va 1 ta yulduz katta ayiq yulduzi hisoblanadi.
vaqt o'tgan, prezident kelganda mana shu bayroq rangi unga yoqqan, ko'k rang. Birinchi prezidentlardan va u shu bayroqni qo'yganda kim chizgani chaqirgan. Uni yaqinga olib boramiz. Mana shu 13 yashar bola chaqirilganda unga mana bu yerda ham qo'yibdi $1000 stipendiya miqdorida mukofot berilgan va undan so'rashgan sani eng yaxshi nima qanaqa nima ham bor, yana nima xohlaysan deganda u aytgan men 4 baho olganman, shuni 5 qilishni xohlayman degan. Va uni o'qituvchisini chaqirishganda u aytgan men allaqachon unga 5 bahoni qo'ydim degan. Va mana shu bayroq 13 yashar bola tomonidan chizilgan bayroq, Alaskaning bayrog'i hisoblanadi. Mana shu yerda yana bitta tarix bor ekan. Alaska so'zining ma'nosi. Alaska degani eng zo'r degani, ya'ni eng zo'r yer deb aytilgan shu ularning tilida. Haqiqatan yer haqiqatan boy neftga tilligi va Alaska, Alaska deb nomlangan. Biz muzeyni hozir ko'rishda davom etamiz. Bu yerda albatta mana shu Alaskani qanday bo'lganligi, qanday barpo qilinganligi, mana bu kiraverishda esa kattagina yog'ochdan qilingan kichkinagina kemacha deb aytsak bo'ladi. Kemacha ham bor ekan. Kiraverishga qo'yilgan mana shu kemacha. Va yana ozgina ichkariga yuramiz balkim. Bu yerda mana Alaskani tarixiy batta yog'ochdan bo'lgan, o'ymakor yog'ochdan bo'lgan buyumlari bu yerda ham. Mana shu kelinglar shu yerda gapirib bering, mana shu nima uchun ular mana shunaqa baland qilib nima qo'yishadi? Azalovat ular shu narsalarni qilishganda eng pastiga shu qabila boshlig'ini rasmini qo'yishar ekan birorta hayvon bilan. Keyin ularning dini qo'yilar ekan atrofiga, mana shu qanday dinlar, va eng yuqorisiga qush qo'yilar ekan. Bu hamma shu bularning hindularning mana shunaqa qo'yilgan baland-baland to'sillarda shunaqa rasm tasvirlangan. Albatta muzeyni muzey deb ozgina aytamiz, lekin bu ham mana do'konga aylanib ketgan ekan. Ya'ni shu sovg'alar sotiladigan do'kon. Milen chiroyli ekan, mana buni qara. Qimmat ekan. 32 dollar. Qanday narsasi qimmat ekan. Endi bu muzeyda. Bu suv bilan bog'liq bo'lgan muzey ekan. Ya'ni bu yerda qaranglar, mana shu baliqlarni tutib, balkim qayta ishlash. Mana shu yerda baliqlarni ham qo'shdi. Albatta yasama baliqlar va suvga taalluqli asosan bo'lim. Mana bu yerda baliqlar qo'yilgan, hatto pichoqlar ham, qanday qilib baliqlarni oldin nima qilishgan, bu hammasi albatta yasama. Mana biz ochib ko'ramiz qanday tozalashgan, qanday mana qanday qilingan hammasi. Albatta bular yasama baliqlar. Mana shu apparatni hozir ko'rsatmoqchiman. O'sha o'zining davrida baliqqa tegishli bo'lgan, qarang qanaqa shu uskunalar bo'lgan, bu konserva bonkalari, ya'ni baliqlar o'sha o'zining davrida mana qopqoqlarini yopiladigan joylari ham bor ekan. Shu apparatni hammasi mana shunday qilib bonkalar yopilib, mana bu yerdan tayyor konservalar chiqqan, baliq konservalari. Mana shunaqa konserva, manimcha keyinchalik ustiga qog'ozlarni yopishtirishga mana shunaqa katta apparatda baliqni konservalar qilingan. Va bu konservalarni saqlash kerak bo'lgan, albatta mana bu yerda ekranda ham ko'rsatishyapti. Mana shunaqa ya'ni konservalarni dudlash deymizmi, shunaqa apparatlar bo'lgan ekan, kattagina mana shunaqa ikkita. Mana shu yerda shu konserva bankalari dudlanib uzoq muddatga saqlanishga olib qo'yilgan. Mana bu
Öldürekler ağır kımeleti bu mıydı? Bana hazır şu yerden çıktık bu müzeyden hem. Ve ben ayıp uçayım gerek şu. Bu şahar ki asasen azamada müzeyge karagende balık sanatı rövajlengen eken. Yani umuma Alaska'da balık, tülle, moyna bugün. Lekin aynen konservalar bana şu müz şahar kestan. Müz tomçuları dip ayıttık biz. Bana şu yerde kayta işlep. Balıqdan konservalar tayyorlangan ekan. Ajoyib biz hozir yana davom etamiz. Yo'lda juda ham kam aholisi kam saqlanib qolgan aholisi. Lekin hozir balkim yo'lda ularning xonadonlarini ko'ramiz. Qaraylik, yo'lda o'rindiq ko'rib qoldim. Bu o'sha o'zini davrida saqlanib qolgan. Lekin o'rindiq qilib qo'yibdi, lekin menimcha bunda o'tirilmaydi. Bu yozilgan xat yog'ochda o'ymakorlik bilan mana o'sha o'zini paytida yozilgan xat. Mana shu yerda yashaydigan hindularning qabilasidan insonlar bor hozir ham. Mana shu yerda hozir ularning uylarini ko'rsataman. Albatta uychaga kira olmaymiz chunki bu yerda shunaqa bo'lsa kerak. Hattoki xonadon egalarini ham ko'rmadik, balki xonadon egalari shu bu turizm rivojlangan uchun do'konlarda yoki mana shu boyagi ko'ngilochar park, kichkina park bor, mana shu yerda ishlatsa kerak. Mana mana bu yozib qo'yibdi, privaten debdi, rezidensiya debdi, ya'ni shaxsiy uy emas, shaxsiy chegarada. Deb mana bu yerga ham yozib qo'yilgan, lekin uylari juda ham chiroyli. Ajoyib bir qavatli kichkinagina uylar, xuddi qarang, uylarni oldi, hammasini uylarni oldi. Gullar ekib qo'yilgan. Juda chiroyli uylar ekan. Bir tekisda qurilgan. Xuddi ana kottejda quriladi-ku. Xuddi shunga o'xshab bir tekisda qurilgan mana shunaqa uylar ekan. Juda ham chiroyli uylar. Shahari o'zi ham toza. Toza, havosi ham toza. Albatta mana shu yerda Tinch okean bo'lgani uchun shovqini, suvni shovqini ham eshitilib turibdi. Lekin bitta nimasi internet ishlamaydi. Bu yerda bilmadim, tok bor. Televizorlar balki bo'lsa kerak. Va mana shu yerda uzoqdan bizada buni kasatka deyiladi. Bularda kit deb yozilibdi pastida. Kit. Kit deb yozilgan va bu kitni Norvejian kruizi bor. Mana shu kruiz. Aynan mana shu hindularning mana shu muz tomchisi deb aytilgan. Yana mana bir marta ko'rsataman otini. Mana shu shaharchaga sovg'a qilgan ekan. Shu kruiz. Va bu mana shu shaharchaning qoq markazi deymizmi? Mana shu markazida shu baland viqror bilan turibdi. Tabiati nihoyatda go'zal. Mana shu shaharchadan ham chiqdik. Men o'zimga qaratdim va bu shaharchaga xayr deb qolamiz. Va safarimiz keyingi bekatga qarab hozir kemamiz, yana yo'lga chiqadi. Biz yana davom etamiz. Alaskani qiziqarli joylarini ko'rishga bugungi shaharcha ham juda ham qiziq bo'ldi. Albatta. Va Alaska albatta tabiatga boy. Biz uni faqat boyligini yer osti neft oltinlari chek, lekin undan tashqari tabiatga ham boy ekan. Hozir kemaga qarab ketdik.